Do'stlar, bolalar, negalar, opog'oylar, video boshlanishidan oldin videoga like bosish aniq qilsa, bu bizga motivatsiya bo'ladi va videolarimiz sifati yanada oshadi, do'stlar. Buning uchun like bosib aniq qo'y, do'stlar. Tezroq birga bo'lishimiz kerak. Bo'lmasa ketdi, do'stlar. Video boshlanishidan oldin aytgandek, videoga like bosib qo'yinglar. Bo'lmasa ketdi. Вообще telefonim ham jonga ketdi boru. Tu. Telefon kelyaptimi? Alo. Alo. Mer bu sizmi? Aha, men. Nima ishingiz bor menda? Men aka, senga gapim bor. Yaxshi. Do'stlar, chaqiryapti. Menimcha, ijara puli bo'yicha chaqiryapti. Ijara pulini bera olmayapman va вообще pulim yo'q, pulimni so'raganman, короче, oylikni. O'zi oylikning yarmini menga 32da bersa, men oyiga 20 ta emerald berishim kerak ijara puli. 4 oy yo'q, yana 2 yil pul berishim kerak. Voy. Hozir tak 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 tak. Tak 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 kirsam bo'ladimi? Ha, kiraver. Xo'sh, keyin o'tir. Xo'sh, nimaga chaqirdingiz, janob mer? Ijara bo'yicha boshqa nima ham chaqirishim mumkin seni? 12 emasda kecha olding o'zi. Oylikni yo'q qilib yo'q qilib. Bo'lmasa hoziroq uydan ket, bo'lmasa politsiya chaqiraman, tushundingmi? Okey. Mayli, aytdim-ku, ahmoq, ahmoq. Hamma pulni ishlatib yuborgandim. WhatsApp. Voy. Qarasang, o'g'lim. Qaraysan, bugundan boshlab bormish bo'ldingmi? Yo'q, bowling ham ustimga kulishni boshladi. Bo'lmish bo'lsam qanday qilishadi bilmadim lekin. Qayoqqa boraman? Telefon. Tut. Ha, aytgancha desang hammasini qo'y. Qo'y ket, tushundingmi? Oy. Mayli. Narsalarni qo'yib ketishim kerak ekan. Mana shu ikkita to'qmoq kerak bo'ldi. Hech nima o'zgarmas. Ikkita to'qimni olaman, hech nima qilmaydi. Voy. Okey, endi qayoqqa boraman? Qishloqdan joy topishim kerak. Qayoqqa borsam bo'ladi ya, WhatsApp do'stlar. Aytgancha, bizlarning bir bomishda ham bomich bir amaki bo'lardi. Uning bir uyi bor edi. Mana uning uyi bor edi. Ana shu joyda yashasam bo'larmikan? U hozir boshqa yoqqa ketib, biznesmen bo'lib ketdi deb eshitgandim. Jitilab bu yoqda hech kim yashamaydi. Aha, shunday bo'lmishda yashaydi bugun. Yo'q, qo'yinglar, hozir men o'zi turib qolamiz. Alo, mer. Ha, nima deysan? Mana bu yerda eski bo'lmish joyda yashasam bo'ladimi? Yaxshi. Senga ruxsat bo'laman. Menga yaqin bo'lganing uchun mayli, yashaver. Voy, rahmat, rahmat. Fuf. Mana hech bo'lmasa biroz panaroq bo'laveradi bu yoqda yashagan ekan. Ну да. Men mana bu yoqni berkitib, mana bu yoqdan qilib tomini ham tom bekitilgan ekan o'zi. Yomg'ir tushsa kerak. Bu yoqqa eshik qo'yib yuborsam ham bo'ladi, lekin daraxtni qo'yib yuboraman. Vo, do'stlar. Vo, sandiqda narsalar bor ekan. U faqir bor ekan. Okey. O'tirolsin. Kechda yotaman. U kiyimlar qilich. Voy, kiyimlar eski ekan вообще. Вообще идеальный eski ekan. Eski ekan deb nima ekan? Eski ekan. Vo. Mana shu yoqqa qo'ysak bo'ladimi? O'tiramiz bu yerda gilamchada. O, gul, gulcha. Oh. O. Gul, gulni ekib qo'yamiz. Mening gulim bor endi, mening gulim bor. Okay, let's go. Bularni qo'yib tashlaymiz, короче. Buvacham ketdi. Telefon, telefon. Menga bitta keldi. Menga judayam zo'r ideya keldi. Bu bilan ko'p ish qilmasa bo'ladi. Qilmaysan-u. Просто men telefonni sotsam, menga ideya keldi, do'stlar. Hozir mendagi mening telefonim Samsung S24, S23 Ultra. Buni sotaman de. Buni o'rniga bir Redmi 10 10 olaman va qolgan puliga bir nima qilib olaman, короче. Salom. Alaykum, millioner bo'lmish. Üstüne kilo olmak istsam, man uni qanchaga olasiz? Ozgina iching, tur. Mana shu qo'yaman. Okay, $200 narx. Ya'ni ikkisak olmas. Kishtak olmas. Qarang, keyin buni tushunmadim. Qayoqdan keldi bu? Qayoqdan kelyapti bular? Yo'qoling. Qochib tur. Qarang, mana Redmi 10. Qarang, 100 dollarlik telefoni qaysi bor? Redmi 11. Yo'q, Redmi 12S bor ekan. Ha, Redmi 12S berasiz 100 dollar. Qay 100 dollarga menga berasiz? Okay, telefonni qo'y. Ta o man telefon ana oldim va bu yerda 46 ta bor-ku, 46 ta. Keyin 5, hozir 40, 45 ta ol va qolganiga 5 ta ibrat ol. O, rahmat. Rahmatingga bugun nega qarab yo'q? Menshishmayapti bular desa. Bular meni menshishmayapti. Короче, bu bilan ijara pulini to'lab yuboraman. Qochi? Uyni puli ham bor. Ijara pulini to'lab yuboraman. Qochdim men, короче, yo'qol. Ijara pulini ber, meni kuting. Bir soat bo'lmish bo'ldim. To'g'ri, bir soat bo'lmish bo'ldim. Так, men bo'lmishman. Tamom, ketmayapti. Nima bo'lmish? Ha, sen bo'lmishmisan? O, bu yoqda sen. Xullas, mana sizga, mana. Almas ko'p o'tgan qo'shib beraman. Endi pulingni boshingga avval boshqa ijara ish topdim. Ijarachi emas shu. Ijarachi to'g'ri, boyroq, житель bor. Ana shu boy житель oldi, короче. Bu yaxshi bo'lganiga endi qoldirmay ijara to'laydi. Endi sen pulingni bora qalay, nima qilsang qil. Ko'rasiz mendan ham. Shu xonangizni avzo qo'yay uyingizni. Bu holda Ya, mayli, ruxsat beraman. Yo'qoldingizmi odam hozir, yo'qol. Okey. Zayba qilaveradi bu yoq. Do'stlar, men bu meni uy pastdagi ofis, bu yoq uy. Do'stlar, qarang, men mana shu yoqqa zo'r ketaman. Mana yoq, mana svetla bor, qarang. Hop. O. O'ynab olmasa yo'qda. Mana. Do'stlar, bu meni uyi o'zi taqoy uyda yashaydi. Qishloqdagi eng zo'r uyda menimcha. Sandigina bu ham yo'q. Nimaga qaraydi bu? Bu yer yomon. Bu bir склад saqlaydi buni. Okey. Mana hozir uyni ozod qilaylik. Uyni man o'tiradigan joylari ikkita divani bor ekan. Meni xotinim yo'q-ku. Nima qiladi ekan bilmadim. Man balkim o'zim bo'ldi. Ikki кровать da. Noto'g'ri qo'lga ketmaymiz. Qochdim men, короче, endi. Men bo'lmishman, bo'lmishman. O'ylayman deb qo'shiq aytaverardim. Mana do'stlar, men topdim. Mana shu mening boyligim menimcha. Hozir mana shu yerda boyligim bo'lsa kerak. What tog'i? Ha, mening boyligi do'stlar, sandiqda ko'rdingiz, mening boyligim mana shu menimda. Qochdim men. Fu, bunga nima qilsa bo'ladi? Bunga nima qilsa bo'ladi? Okey, men tanitdim hozir anavi usta yigitlarga telefon. Tut, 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 tut. Tut. Alo, ustachi yigitlar. Ha, nima deysan? Nima, menga blok kerak. Qanday? Ana bunday oddiy taxta. Yog'och emas, taxta, mana bu. Polga qo'yishadi-ku, ana shu taxtadan kerak. Oddiy taxta? Daraxt emas, oddiy taxta, to'g'rimi? Ha. Qancha kerak? Bir stak kerak. Bir stak, okey, bir stakka 35 ta almos bo'ladi. Okey, olib kela oling, pul bor. Sen bomish bo'ldingmi eshitib? Telefon sotib bir nima qildim, olib kela oling. Okey, ertaga bo'ladi. O, yaxshi. Yaxshi, ertaga keladi ekan. Bu pullarni bu yoqqa qo'ysam ekan. Bu xavfli. Menga bir ideya keldi. Bunday sandiqni olamiz. Bu yoqqa qo'yamiz. Bu yoqqa qo'yib, bu yoqqa qo'yamiz. Bu yoqqa qo'yib, bu yoqqa narsalarni solamiz. Hozir bu yerda hamma narsamni solaman, telefondan tashqari. Va bu yoqda mana bunday qilamiz. Mana do'stlar, hech kim yigitlarni вообще ongi past, yurmishi aqli past, ya'ni turolmaydi buni bo'ldi do'stlar, hech kim olmaydi. Demoqchi edim, но пока. Ну да, quyosh qayerda? Mana bu yerdan botyapti do'stlar. Quyoshning botishiga qaranglar. Yigitlar, qarashlar. Men ham sizlar bilan bu quyosh botishini ko'rib olay. What is acid? Do'st, nima deyapsan? Seni hidingdan yaxshi ku mening hidim yo'g'olaysan, sen o'zingsan. Nima deydi bular? Hozir ko'rasizlar holi mendan. Uyimga qaytib olaman. Bo'lmasa boshqa uy sotib olaman, tushundinglarmi? Men kuchayib ketaman. Короче, men kuchayib ketaman, shunday gaplashamiz sizlar bilan. Короче, böyle короче. Jitir, bo'rlikka keldingmi? Nima bo'rlikka sen? Sen meni shoptonim ham qolmadi, bo'rlar deydi. Okey, bolalar, nega olib qo'ylar? O'zi olib qo'yasizlar, o'zlar. Video o'z nihoyasiga yetdi do'stlar shu yerda. Video oxiriga kelib qoldik. Yo'qoling. Yo'qoling. Yeb, yo'qol. Yo'qoling, hozir kallangga berib yuboraman seni. Короче, video nima deyapman? Video o'z nihoyasiga yetdi. Like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Nima deyapman? Tilim kelishmayapti. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, sizlar negasizlar? Obuna bo'lgan bo'lsangiz, oppoqsizlar. Короче, bo'ldi. To'xtating, like bosinglar, like bo'lmasa qo'ygan joyim bor.